Assalomu alaykum qadrli va biz uchun juda ham aziz bo'lgan teletomoshabinlar. Assalomu alaykum mehribonlarimiz, azizlarimiz, barchangizni erta tongdan ko'rib turganimizdan bag'oyatda baxtiyormiz. Tong barchamizga muborak bo'lsin. Ana shunday muborak tongda yana bir yangi kunni qarshi olganingiz bilan tabriklaymiz va bugungi yangi kun, umuman bugungi kun g'ayratli, shijoatli bo'lib rejalashtirilgan barcha ishlaringiz siz ko'zlagandan da yuqori natijalarni berishini tilakdoshimiz. Va albatta erta tongdan kun davomida sizlarga hamrohlik qiladigan tabassumning mualliflari, ya'ni Assalom O'zbekiston ko'rsatuvining ijodkorlari biz shay turibmiz. O'ylaymizki, yaqin bir soat ichida bizdan uzoqlashmaysiz va ekranda ko'rib turgan Telegram manzillaringizga o'zingizning fikr va mulohazalaringizni yuborishingiz mumkin. Biz esa ko'rsatuvni boshladik. Marhamat. Xo'p, odatimizga ko'ra birinchi bo'lib bugungi dastur sahifalari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz azizlar. Albatta har galgidek badan tarbiya va ob-havo ma'lumotlari bilan tanishasiz. Badan tarbiya mashqlarini bajarasiz, undan keyin ob-havo ma'lumotlari bilan tanishasiz. Va albatta taqvimni varaqlab o'tamiz. Keyin kuchli shaxs bo'lish sirlari haqida psixolog Samira Rahimovadan tavsiyalar olamiz. Ijodkor jahon adabiyotiga beminnat hissa qo'shgan shoir, yozuvchi, tarjimon Rasul Hamzatovni yod etamiz azizlar. 4-sentyabr kuni UNESCO'ning Parijdagi bosh qarorgohida Abu Rayhon Beruniy geografik va intellektual sayohatlar ko'rgazmasi ochildi. Loyiha buyuk alloma va mutafakkirning 1050 yilligiga bag'ishlangan. Kuni kecha Fransiyadan qaytgan O'zbekiston Fanlar Akademiyasi vitse-prezidenti Bahrom Abduhalimovdan ko'rgazma tafsilotlarini bilib olamiz. Dasturga shuningdek Oymama bog' navolari vokal ansambli a'zolari, ijodkorlar Jumadulla Nazarov hamda Sharifa Salimovani taklif etganmiz. Ular bilan qiziqarli suhbat qilamiz ham. Qiziqarli suhbat bo'ladi. Undan tashqari musiqiy tuhfalarni ham e'tiboringizga havola etamiz azizlar. Azizlar, ko'rsatuv davomida hayratga sabab bo'ladigan yangi turdagi va yoqilg'iga umuman bog'liq bo'lmagan avtomobillar ro'yxati bilan tanishib o'tamiz. Mana shularni o'tkazib yubormaysiz va atigi bir soatmi? Bir soat davomida telekanalimizda qolasiz, biz bilan birga bo'lasiz degan umiddamiz azizlar. Bugun 8-sentyabr. Ana shu sanada tug'ilgan kuni bo'yicha yaqinlaridan e'tibor kutayotgan, yaqinlaridan tabriklar kutayotgan qadrdorlaringizni unutmang. Va mana shu tabriklaringizni bizning manzillarga yo'llang. Agar kerak bo'lsa, suratlarni ham yuborishingiz mumkin. Suratlarni ham mana shu monitorlarda kattagina qilib qo'yib, sizni samimiy, iliq tabriklaringizni, niyatlaringizni biz eshittiramiz jonli efir orqali va albatta o'sha qadrdoningiz bugun eng bir xursand, chin dildan quvonadigan insonlardan biri bo'ladi. Siz bunga sababchi bo'lib qolishingiz mumkin. Albatta azizlar, sababi erta tongdan o'zingning sharafingga yaxshi gaplarni, ezgu niyatlarni eshitish bu boshqacha bir baxt bo'lsa kerak. Shunday ekan, vaqt kutib turmaydi azizlar. Shoshiling, biz davom etamiz. Yaqinda Aloxon internetdan bir qiziqarli ma'lumot o'qigan edi. Mana mualliflarimiz ham o'qishgan shekilli, shu ma'lumotni bugun ssenariyga kiritishibdi. Xo'sh, qanday ma'lumot ekan? Nahorda bir stakan iliq suv ichishning 4 ta foydali jihati bor ekan. Ya'ni qon bosimini me'yorda ushlaydi, oshqozonni tozalaydi, husnbuzarlardan saqlaydi va ortiqcha vazndan ham xalos qiladi. Va qolaversa, ana shu bir stakan suvdan keyin 5 minut badan tarbiya mashqlarini bajarsa, qanday ajoyib bo'ladi. Demak, navbat badan tarbiya mashqlariga azizlar. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Sizlar uchun bugun oddiy va oson yengil mashqlarni tanladik. Agarda tayyor bo'lsangiz, boshladik. Qo'llarimiz belda, boshimizni o'ngga chapga aylantiramiz. 1 2 3 4 o'ng tomonga 1 2 3 4 yana bir marta 1 2 3 4 1 2 mashq tugadi.
Keyingi mashig'imiz yelkalar uchun. Yelkalarimizni oldinga 4 marta, orqaga 4 marta aylantiramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 Yana bir marta 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Qo'llarni ikki yonga ochgan holatda mush qilamiz. Bilaklarimizni oldinga, orqaga aylantiramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqqa o'tamiz. Qo'llarimiz oldinda. Ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqimiz bellar uchun. 1 2 3 4 1 2 3 4 Yana bir marta bajaramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqqa o'tamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Bugungi mashqlarimizda nafas olish bilan tugatamiz. Dasturimizda xabaringiz bor, televiktorinaga ham o'rin berilgan azizlar. O'sha ma'lum bir fikrni charxlaydigan, tafakkurni o'stiradigan savollarni berib boryapmiz. Unda ishtirok etishingiz, zakovatingizni sinab ko'rishingiz va albatta ko'rsatuvni maxsus sovg'asiga ham ega bo'lishingiz mumkin. Azizlar, diqqat bilan tinglang, savolni o'qib eshitiraman. Dunyoda o'qitiladigan fanlar ko'p. Har bir fan o'z ma'nosiga ega. Qaysi fan donolikni sevaman ma'nosini bildiradi? Qaytaraman, qaysi fan donolikni sevaman ma'nosini bildiradi? Variantlar. O'qing. Birinchi variantimiz pedagogika, ikkinchisi falsafa, uchinchisi psixologiya. Demak, mana shu fanlar nomidan birini tanlaysiz, agar bilsangiz yana ham yaxshi. Mana shu fanlardan qaysi birining nomi donolikni sevaman degan ma'noni beradi. To'g'ri javobni yo'llang. Bir narsa aytmoqchiman. Keling, mana bugun biz ham mana shu savolga javobni topishga harakat qilsak. Sizningcha. Endi unchalik emas. Yo, mayli, taxmin qilmay qo'ya qoling. Qaysi biri? Ayting, Hamza aka. Vaqt so'ngida. Mayli. Bo'ldi. Xo'p, azizlar, davom etamiz. Bugungi kunda 90%, ya'ni butun dunyo aholisining 90% qismi mana shu uzun telefondan foydalanadi. Telefondan ko'zini uzmasa kerak aloqa. U mashina boshqarayotgan bo'ladimi? Yoki nima deymiz? Umuman qanday holatda bo'lishidan qat'i nazar, ovqatlanayotgan bo'ladimi, do'stlari davrasida bo'ladimi? Hattoki mana biz teatrda ishlaymiz, mana shu teatr repetitsiya jarayonlarida telefon ishlatish mumkin emas. Bekinib telefon ishlatadigan ikkita do'stlarimiz bor aloqa. Mana shunda nima maza tushunmayman. Mana hech kim ko'rmasligi uchun telefonni mana shunday ushlab olib, mana shu yerda o'ynashni nima foydasi bor ekan? Bundan nima lazzat topar ekan yoki nima o'rganar ekan? Ochig'i hayron qolaman. Agar o'yin o'ynasa, bunday o'yin bo'lmaydi. To'g'ri.
Lekin mana shunaqa insonlar oramizda bor azizlar. Albatta va bu juda ham achinarli holat azizlar. Albatta biz barcha gadjetlardan, qurilma moslamalardan keraklicha va unumli foydalanishimiz kerak. Me'yordan oshmagan holatda va eng avvalo har bir inson o'ylashim bo'yicha erta tongdan telefonini olganda birinchi o'rinda ob-havoga qarasa kerak. Ob-havo ma'lumotlariga qaraydi. Ob-havoni garchi telefondan bilib olgan bo'lsangiz ham, lekin baribir biz ham aniq ma'lumotlarni sizga yetkazamiz azizlar. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida 8-sentyabr kuni havoning harorati 25-30 daraja issiqni tashkil etgan. Buxoro va Navoiy viloyatlarida bugun 8-sentyabr kuni havo harorati 30-35 daraja bo'ladi. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo va Toshkent viloyatlarida yog'ingarchilik bo'lishi ehtimoli bor ekan, yomg'ir yog'ishi va havo harorati 27-32 daraja issiqni tashkil qilar ekan. Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarida bugun 8-sentyabr kuni 32-37 daraja issiq kutilmoqda. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida ham 27-32 daraja issiq. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun 8-sentyabr kuni 30-32 daraja issiq kutilmoqda. Azizlar, bir pasta kuz keldi. Va yomg'ir ham yog'ishi ehtimoli bor. Va yomg'ir ham yog'ishi mumkin. Bilasizmi, juda ham yaxshi ko'radigan faslim keldi, ya'ni kuz va aynan mana shu ob-havolarni yoqtiraman. Men ancha uzoq kutgan pallalar keldi. Menda o'rganib shekilli kuz yoqir. Nega? Kuzni bahorni yoqtiraman, chunki haqiqatda mo'tadil havo harorati bo'ladi. Tanaga, kishiga yoquvchi. Undan tashqari yog'ingarchiliklar bo'ladi, changlar bosilib turadi. Tabiat yashnaydi, yayraydi va tabiat qo'ynida inson ham yashnab, yayrab umrzorolik qiladi. İlohim mana shu tinch osuda kunlarimizga, go'zal ona vatanimizga hech qachon ko'z tegmasin deymizda. Ana shunday bir kerakli ma'lumotlardan keyin yana undan ham kerakli ma'lumotlarga o'tamiz ilohim. Va albatta erta tongdan biz taqvimni varaqlab o'tamiz. Marhamat. Marhamat. Xalqaro savodxonlik kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida nishonlanuvchi ushbu kun UNESCO tomonidan 1966 yil savodsizlikka barham berish ta'lim vazirlari xalqaro konferensiyasida joriy etilgan bo'lib 8-sentyabr kuni konferensiyaning tantanali ochilish marosimi o'tkazilgan. Ushbu kunning asosiy maqsadi jamiyatda savodxonlikni oshirishdir. Chex kompozitori, milliy kompozitorlik maktabi asoschilaridan biri Dvorak Antonin 1841 yil 8-sentyabrda Pragada tug'ilgan. Dvorak merosida 10 ta opera, 9 ta simfonik poemalar, bir nechta kamer va xor asarlari mavjud. Dvorak Yevropa simfonizmi an'analarini yangi va Amerika xalqlari quyva usullari bilan boyitgan. Avar shoiri va yozuvchisi Razul Hamzatov 1923 yil 8-sentyabrda tug'ilgan. Insonparvarlik g'oyalari, hayot, ona zamin, odamlarga bo'lgan beqiyos mehri aks etgan asarlari bilan Dog'iston adabiyotini jahonga olib chiqqan ijodkor. Qalbim mening tog'lardan, bitiklar, otam bilan suhbat, tog' qizim, mening Dog'istonim kabi asarlari jahon adabiyotining oltin bisotidan munosib o'rin egallagan. Jurnalistlar xalqaro birdamlik kuni 1958 yil Buxarestda bo'lib o'tgan xalqaro jurnalistlar tashkilotining 4-chi kongressida qabul qilingan. Qarorga binoan har yil 8-sentyabrda ushbu sana nishonlanadi. Anjuman ishtirokchilarining fikricha shu kuni butun jahondagi jurnalist va noshirlar o'z birdamliklarini, ayniqsa o'z huquqlari himoyasi yo'lidagi jipsliklarini namoyish etishlari kerak bo'lgan. Rasul Hamzatov, vatanga bo'lgan muhabbatni, Dog'iston xalqining hayotini zo'r ko'tarinki ruh bilan tarannum etgan shoir sifatida adabiyotda o'chmas iz qoldirgan.
Ana shunday taniqli jamoat arbobi, taniqli ijodkor, yozuvchimiz, to'g'rimi? Undan tashqari yoshlarning iste'dodli murabbiysi sifatida ham Kavkaz xalqlari adabiyotining taraqqiyotida juda ham chuqur iz qoldirgan bu ijodkor. Azizlar, ana shunday buyuk shaxs bugun sanada tavallud topgan ekanlar, keyin ularning hayot va ijodiga bag'ishlangan lavhani tomosha qilsak. Marhamat. Mashhur shoir Rasul Hamzatov 1923-yilning 8-sentyabrda Dog'istonning Xunzaq tumaniga qarashli Sada qishlog'ida xalq shoiri Hamzat Sadasa oilasi dunyoga kelgan. U bir necha yil o'qituvchilik qilgan va keyinchalik 1945-1952-yillarda Moskvada Maksim Gorkiy nomidagi adabiyot institutida tahsil olgan. Rasul Hamzatovning ijodi 1937-yildan lirik she'rlarni yozishdan boshlangan. Hamzatov ijodi sharq va g'arb she'riyati an'analari o'zaro tutashgan nuqtada paydo bo'lgan betakror hodisadir. Adibning sharq tarovati bilan yo'g'rilgan va tog'li o'lka kishilarining o'ziga xos ruhiy olamini aks ettirgan she'rlari 50-yillarda milliyligi, samimiyligi, lirik his-tuyg'ularining bokiraligi bilan kitobxonlar va tanqidchilar e'tiborini qozongan. Hamzatov she'rlarining lirik qahramoni kishilardagi yaxshi fazilatlarni qadrlay biluvchi, o'zi ham boshqalarga mehr-muhabbatini ayamaydigan, katta hayotiy tajribaga ega bo'lgan, ruhiy olami boy va go'zal insondir. Hamzatov she'rlarida ana shu lirik qahramon qalbining tamannolari yorqin ifoda etilgan. U o'z tabiatiga ko'ra lirik shoir. Shunga qaramay, doston janrida ham ijod qilib, Otam bilan suhbat, Tog' qizi, Onalarni asrang kabi barkamol dostonlarni yaratgan. Uning hayot va adabiyot, ona vatan va zamondoshlar haqidagi Mening Dog'istonim lirik qissasi 60-yillarning ikkinchi yarmida qardosh xalqlar adabiyotida soxta vatanparvarlik g'oyalari o'rniga milliy g'oya va milliy g'urur tuyg'usining shakllanishida muhim rol o'ynagan. U shu vaqtga qadar kitobxonlarga haroratli ishq va kuydiruvchi g'azab, Mening vatanim, Bizning tog'lar, Akam qissasi, Dog'iston bahori, Tug'ilgan yilim, Qalbim tog'larda singar o'nlab she'riy to'plamlarni taqdim etgan. Bu she'r va dostonlarning mundarijasi xilma-xildir. Ularda shoir vatanga bo'lgan muhabbatni, Dog'iston xalqlarining qaynoq va quvnoq hayotini zo'r ko'tarinki ruh bilan tarannum etgan. Rasul Hamzatov Tug'ilgan yilim she'rlar to'plami uchun 1952-yilda davlat mukofoti bilan taqdirlangan. U katta jamoat arbobi va yosh adiblarni tarbiyalab yetishtiruvchi murabbiy sifatida ham Kavkaz xalqlari adabiyoti taraqqiyotiga munosib hissa qo'shdi. Uning Yuksak yulduzlar she'rlar to'plami 1964-yilda Mamarasul Boboyev tarjimasida o'zbek tilida bosilib chiqdi va Mening Dog'istonim kitobini Erkin Vohidov, Asror Mo'min ham tarjima qilgan. Iste'dodli tarjimon Rasul Hamzatov, Pushkin, Lermontov, Mayakovskiy va Tixonov asarlarini avar tilga muvaffaqiyat bilan tarjima qilgan. Hamzatovning she'riy va nasriy asarlari boshqa xalqlar adabiyoti qatori shu davr o'zbek adabiyotiga ham ta'sir o'tkazgan. Xususan Shukrulloning Javohirlar sandig'i lirik qissasi Hamzatovning Mening Dog'istonim asari ta'sirida dunyoga kelgan. Al-Biruni, monumento gigante. It's magical. As 1050 years ago, bundan 1050 yil avval Farsida quyosh o'lkasi deb atalgan Xorazm diyorida buyuk alloma Abu Rayhon Beruniy dunyoga kelgan. Uning bir o'zida butun UNESCO'dan da ulkan faoliyat mujassam va u o'z davridan ancha ilgarilab ketgan edi. O'zbekistonda hayratlanarli ilmiy meros hamda ilm-fanga borliqni o'rganishga yetaklovchi ilmiy yodgorliklar bor. Qolaversa, bu yil biz UNESCO va O'zbekiston o'rtasida hamkorlik munosabatlari o'rnatilganining 30 yilligini nishonlaymiz. Bu juda samarali yillar bo'ldi. UNESCO and Uzbekistan's 30 very rich years. Please welcome Her Excellency Madam Mirziyoyeva. We would like to extend our bizning ushbu bebaho boyligimizni e'tirof etish va uni dunyo hamjamiyati bilan baham ko'rish yo'lidagi sa'y harakatlari uchun UNESCO ga samimiy minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz.
yanada yorqin va farovon kelajak sari intilar ekanmiz. Bu voqea bilim, madaniyatlararo bag'rikenglik va tafakkur erkinligi g'oyalarini qabul qilishda biz uchun ilhom manbai bo'lib xizmat qilsin. Hozirgina mana lavhalarda ko'rdik azizlar, haqiqatda yana bir bizning buyuk allomamizni mana shu dunyo darajasida eng rivojlangan davlatlarda, dunyoning eng rivojlangan davlatlarida e'tirof etilishi. Bu biz uchun yangilik emas. Lekin baribir faxrlanarli. Yangilik emas deganimning sababi bizda dunyo e'tirof etgan, dunyo tan olgan, kerak bo'lsa dunyo andoza olgan bunday allomalar juda ko'p. Ana shunday allomalarning beshigi O'zbekiston hisoblanadi, to'g'rimi? Albatta va azizlar, bugun biz uchun ham juda ham aziz va qadrli bo'lgan, faxrli bo'lgan bir inson suhbatga taklif etganmiz. Ular O'zbekiston Fanlar Akademiyasi vitse-prezidenti, tarix fanlari doktori professor Bahrom Abduhalimov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush vaqt bo'linglar. Xush kelibsiz Bahrom aka. Rahmat. Endi avval uzr so'rayman, chunki yo'l azobi degan narsa bor. Uzoq yo'ldan bir chet o'lkalardan uchib keldingiz. Uni ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari, undan keyin charchoqlari bo'ladi. U yo'l charchog'ini chiqarish kerak bo'ladi, dam olish kerak bo'ladi. Shunga qaramasdan bizni taklifimizni rad etmay kelganingiz uchun katta rahmat. Sizlarga ham avvalambor katta rahmat. Mana shu biz bilamiz, assalom O'zbekiston ko'rsatuvi xalqimiz sevgan ko'rsatuv. Biz hammamiz intizorlik bilan kutamiz. Avvalambor mana shu tadbirga taklif qilganingizlar uchun katta rahmat. Qolaversa, mana shu Parijda bo'lib o'tgan Abu Rayhon Beruniyga bag'ishlangan tadbirlarga e'tiboringizlar uchun tashkilotchilar tarafidan men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bahrom aka, bilasizmi, mana taklif uchun rahmat deyishadi-ku, assalom O'zbekiston ko'rsatuviga. Yo'q, kelgan insonga rahmat deymiz. Negaki, bu yerga ham bejiz taklif etilmaydi. Albatta. Millionlab insonlar bor. Hammasi ham kelib mehmon bo'lmaydi, hammasi ham kelib suhbat qurmaydi. Shunga arzirli, shunga yarasha nimadir bir ish qilgan, mana masalan sizlar mana shu qilgan ish, ya'ni bu yerda hozir o'tirishingizning sababi bo'layotgan voqea bu nafaqat siz uchun bir qandaydir manfaatli bo'lishi mumkin. Butun xalq uchun, butun yurt uchun, dunyo uchun bir manfaatli katta ishga bosh qo'shib mana shu ishni tashkillashtirgan sizlarki, sizni bugun mana studiyaga chaqirib, sizdan yana ham ko'proq ma'lumotlarni yuzma-yuz eshitmoqchimiz. Bu uchun sizga va barcha tashkilotchilarga rahmat. Rahmat. Mana yo'l mashaqqatlari haqida gapirdingiz. Albatta, Fransiyaga borib kelish oson emas, lekin mana bunga o'xshagan tadbirni tashkil qilib, uni yuqori saviyada o'tkazganligini ko'pchilikka manzur bo'lganligini oladigan bo'lsak, taqqoslaganimizda endi yo'lni buni mashaqqat emas, qanaqadir ko'tarinki ruhda o'tganligidan dalolat beradi. Rostdan ham bu tadbir nafaqat O'zbekiston uchun, umuman dunyo miqyosida ham nihoyatda katta ahamiyatga ega bo'lgan tadbir bo'lib o'tdi. Tasavvur qilishingiz mumkin, Fransiya, Paris shahri, undan tashqari UNESCO'ning bosh qarorgohi. Bular endi barchani ongida qandaydir nimadir fikrlarni shakllantirishini barchamiz yaxshi bilamiz. UNESCO'ning bosh qarorgohida tadbir o'tkazish oson emas, ko'plab davlatlar navbat kutadi. Mana O'zbekistonning tadbirini, Abu Rayhon Beruniyga bag'ishlangan tadbirni qisqa fursatlarda nihoyatda yaxshi saviyada o'tkazildi. Keyin taassurotlar sifatida men yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Bugungi kunda O'zbekiston va UNESCO orasida juda bir iliq va samarali munosabatlar o'rnatilgan. Bu shundan dalolat beradiki, mana qisqa davr ichida bir qancha tadbir o'tkazdi O'zbekiston. UNESCO bilan avvalambor o'tgan yil bo'lib o'tgan Luvrdagi katta ko'rgazma bo'lib o'tdi.
Ondan azgina muddat o'tgandan keyin mana shu ko'rgazma doirasida xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Kuni kecha esa mana bugun yopilish marosimi bo'lyapti. UNESCO'ning bosh qarorgohida mana shu Abu Rayhonni 1050 yilligiga bag'ishlangan ko'rgazma bo'lib o'tdi. Men yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Juda bir katta UNESCO bilan O'zbekiston orasidagi munosabatlar haqida gapirganda o'sha yerda UNESCO vakillari bilan biz suhbatlashganimizda ular ham e'tirof etishdi. Keyingi davrlarda O'zbekiston va UNESCO orasidagi munosabatlar o'zini hech tariximizda bo'lmagan darajada bir yuqoriga ko'tarildi. Yana bir masalani aytishdi, men nihoyatda ta'sirlandim. Mana shu UNESCO'ning bosh direktori Audrey Azoulay xonim Fransiyaning mashhur gazetasi Figaro gazetasiga intervyu bergan, UNESCO'ning faoliyati bo'yicha va muxbir savol beribdi bu bosh direktorga. Hayotingizda eng ta'sirlangan va ajablangan voqea nima bo'lgan? Shuni aytib bersangiz degan savolga tasavvur qiling, Audrey Azoulay xonim, meni hayotimda eng ajablantirgan va ta'sirlantirgan narsa meni Samarqandga borib, u yerdagi registonni tomosha qilganligim degan fikrni bildirdi. Bu endi UNESCO'ning bosh direktorini O'zbekistonga bo'lgan munosabati va qolaversa bu masalalarni tashkillashtirgan tashkilotchilarning ham katta xizmati. Mana shunaqa bir iliq munosabatlarni borib ko'rib keldik. O'ylaymizki, bundan keyin ham O'zbekiston va UNESCO orasidagi munosabatlar yanada rivojlanib boradi. Albatta. Ko'z tegmasin va shunday bundan ham yuqori darajada davom etsin hamkorlik, ham do'stlik. Yana bir ma'lumot o'qigan edim, hozir shuni topib oling. Adashmasam, yana bir yangilik haqida o'qidim. Ha. UNESCO bosh konferensiyasining 43-chi sessiyasini 2025 yilda Samarqandda o'tkazish taklifi ham shu ko'rgazma ochilishida e'lon qilingan, to'g'rimi? Agar ushbu taklif qo'llab-quvvatlanilsa, amalga oshirilsa, yurtimiz olimlari, soha vakillari uchun qanday bir yangi imkoniyatlar ochilishi mumkin? Endi UNESCO'ning dunyodagi nufuzini hammamiz yaxshi bilamiz. Albatta, shu paytgacha 42-tasi Paris shahrida bo'lib kelgan. Uni yig'ilishlari, assambleyalari. Lekin mana shu delegatsiyamiz rahbari tomonidan o'z nutqlarida 2025 yilda UNESCO'ning 43-chi sessiyasini Samarqand shahrida Boqiy shahar mana keyingi paytlarda tashkillashtirildi. Juda bir ko'p xalqaro tadbirlar o'sha yerlarda o'tyapti. Undan tashqari Samarqandni tariximizdagi, dunyo jahon tarixidagi tutgan o'rni bugun juda ham bir mos bo'ladi. Mana shunaqa taklif bo'lindi. Taklif bo'ldi. Agarda bu taklif qilinsa, O'zbekistonning navbatdagi yutug'i UNESCO bilan bo'lgan hamkorligimizni yana bir katta bir muvaffaqiyat deb qabul qilish mumkin. Albatta bu qarorni qabul qilinishi mana shu avvalambor UNESCO'ning an'analariga o'zgartirish kiritiladi. Sababi Paris shahrida doim bo'lib kelgan, mana buni endi Samarqandda o'tkazish degan taklif berildi. Albatta taklif ko'pchilikka ma'qul bo'ldi, chunki Samarqandni insoniyat tarixidagi o'rni bilmadim, Parijdan kam emasligini hammamiz yaxshi bilamiz, balkim yuqoriroq bo'lishi ham mumkin tarixda, insoniyat tarixida. O'shanga biz hammamiz umid qilamiz, UNESCO qabul qilib qiladi deb. Agar qabul qilinadigan bo'lsa, bu tarixiy bir hodisa bo'ladi va tabiiyki UNESCO o'sha ta'lim masalalari bilan, ilm masalalari bilan, madaniy masalalar bilan shug'ullanuvchi dunyodagi asosiy tashkilot va u bilan O'zbekistonda bo'lgan aloqalarda yana bitta katta davrni ochishga, xususan men Fanlar akademiyasining vakili sifatida, olim sifatida aytmoqchi edimki, bu olimlarimiz orasidagi yangi munosabatlarni o'rnatilishga va yangi natijalarni erishishga sababchi bo'ladigan taklif bo'ldi. Biz barchamizni boshimiz osmonga yetdi. O'zbekiston xalqini ham ko'pchiligini qolaversa, mana o'sha yerdagi ko'plab dunyoning elchilari ishtirok etdi. Fransiyadagi faoliyat yuritayotgan ular ham bu taklifni nihoyatda muhimligini, o'ziga xosligini, jozibadorligi
ve Özbekistan'daki keyingi paytlarda olib boriladigan siyosatni, islohotlarni mana shu e'tirof etuvchi taklif ekanligidan aytib o'tishdi. Bahrom aka, eshitishim bo'yicha va o'zim ham tomosha qildim ijtimoiy tarmoqlarda juda ham katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi va aynan Yevropa jamoatchiligini mana shu hodisa deylik larzaga soldi desak bo'ladi. Mana shu tadbirga tayyorgarlik jarayoni haqida gapirib bersangiz, qancha vaqt oldi? G'oya kimdan chiqdi o'zi? Savol uchun katta rahmat. Juda bir o'rinli savol deb o'ylayman. Endi bu tadbirga tayyorgarlik kecha paydo bo'lgani yo'q. Buni kamida 2-3 yil da tayyorgarlik olib borildi. Birinchi qadamlari sifatida bizda xabarimiz bor. O'sha 20-chi yillarda O'zbekiston UNESCO'ga o'z takliflarini kiritdi. Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi mas'ul tarafidan, Fanlar akademiyasi olimlari tarafidan sababi biz bilamiz 2023 yil bu yıl Abu Rayhon Beruniyni tavallud topganiga 1050 yil bo'ladi. U 973 yilda tavallud topgan. O'shanga UNESCO'ni mana shunaqa 50 yillik, 100 yillik tadbirlarni nishonlash an'anasi bor. O'sha davrda taklif berilgan edi. 23 yilda O'zbekistonda, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda Abu Rayhon Beruniyning tavalludini 1050 yilligini keng nishonlash haqida bu tadbir, bu taklif qabul qilindi. Nafaqat O'zbekiston tarafidan, boshqa ko'plab mamlakatlar ham qo'llab-quvvatlashdi va 22 yilda bu rasman e'lon qilindi. Mana shu 23 yilda tadbirlarni amalga oshirilishi. O'sha yili 22 yilning avgust oyida muhtaram prezidentimizning qarorlari chiqdi. O'zbekistonda Abu Rayhon Beruniy tavalludining 1050 yilligini xalqaro miqyosda nishonlash haqidagi qaror chiqdi va bu qarorda ko'plab tadbirlar belgilangan va shu bilan bir qatorda mana shu UNESCO qarorgohida bir ko'rgazma, konferensiyani tashkil etish ham rejaga kiritilgan edi. Undan tashqari mana yaqinda mustaqilligimiz arafasida 23 yil avgust oyini oxirrog'ida muhtaram prezidentimizning ikkinchi qarorlari chiqdi. O'zbekiston va UNESCO o'rtasidagi Abu Rayhon Beruniy nomidagi xalqaro mukofotni ta'sis etish to'g'risidagi ikkinchi qaror bo'lib chiqdi. Mana bu boyiga o'sha UNESCO bilan O'zbekiston aloqalarini samarali kechayotganligini yana bitta misoli. Bunga o'xshagan mukofot endi kamdan-kam davlatlarda bor. UNESCO buni qabul qildi. Mukofotni nizomlari ishlab chiqildi va mana shu tadbir qaror doirasida ham O'zbekiston olimlari va xalqaro mutaxassislar bilan bir qatorda Parijda 4-8 sentyabr kunlari ko'rgazma va madaniy tadbirlarni amalga oshirish vazifa sifatida belgilangan edi. Bu vazifani Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi, o'zbekistonlik olimlar, jumladan Fanlar akademiyasi, Fanlar akademiyasining sizlarga ma'lum bo'lgan Sharqshunoslik instituti ko'p qo'lyozmalari bilan mana shu jarayonlarda ishtirok etib, bu g'oya sayqallashtirildi, amalga oshirildi. Va biz nihoyatda mamnunmiz, katta taassurot qoldirdi. O'sha yerda xalqaro ekspertlar tarafidan, xorijiy mamlakatlarning elchilari tarafidan qolaversa, o'sha madaniyat va ilm ahlida ham dunyoni madaniyat va ilm ahllarida Parijda o'tkazilgan tadbirimiz mana shunaqa muvaffaqiyat bilan kechdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bahrom aka, endi o'sha ko'rgazma ishtirokchilariga tarqatdik, nufuzli mehmonlarga tarqatildi mana shu kitob esdalik sovg'a sifatida o'zbekistonliklardan dedingiz, shu kitob haqida ham ko'z gapirib yoki tushuncha berib o'tsangiz. Albatta, mana bu juda bir ajoyib kitob chiqdi. Abu Rayhon Beruniy geografik va intellektual sayohatlar deb ataladi. Bu umuman tadbirlar nomini ham hammasi mana shu shaklda belgilangan. Nimaga geografik va nimaga intellektual? Intellektual tushunarli, endi bu yirik olim bo'lgan, o'z davrini katta allomasi, ko'plab asarlarni yozgan, shuning uchun ham intellektga xizmat qiladi. Geografik sayohatlar deyilishining mohiyati bu
Abu Rayhon Beruniy o'sha olimlikdan tashqari juda ko'p mamlakatlarda bo'lgan, taqdirning taqozosi bilan ba'zan uni majbur qilishgan, masalan Mahmud G'aznaviy mana shu Markaziy Osiyoga kirib kelganda u o'zi bilan Ibn Sino va Abu Rayhon Beruniyni olib ketmoqchi bo'lgan. Ibn Sino ko'nmagan. Eronga ketgan, lekin Abu Rayhon Beruniy Mahmud G'aznaviyni ko'plab yillar davomida birgalikda u bilan yurgan. Mana shu juda bir ajoyib kitob nashr qilindi. Bu ham o'sha madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasini sa'y harakatlari, olimlarning boshini birlashtirishi natijasida. Bu o'sha tadbirni bitta qismi. Undan tashqari tadbirni bevosita o'ziga qaytadigan bo'lsak, men nazarimda shartli ravishda o'tkazilgan tadbirlarni ikkiga bo'lish mumkin-da. Birinchisi o'sha ochilish marosimida bo'lgan jarayonlar, keyin ilmiy va madaniy tadbirlar. Endi ochilish jarayonida tabiiyki o'sha UNESCO rahbariyati tabrik yo'lladi, o'zining minnatdorchiligini bildirdi. Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi rahbarlari chiqib o'z fikrlarini bildirishdi. Undan tashqari Fanlar akademiyasi nomidan men chiqib aytdim, minnatdorchiligimizni bildirdik. Bu ochilish qismi bo'ldi. Undan keyin mana shu ko'rgazma bilan tanishildi. Ko'pchilik mehmonlar taklif etildi. Ko'rgazma 400 metr kvadrat metr masofada qilindi. Uni endi o'ziga yarasha muhim nuqtalari bor edi-da. Endi ko'rgazma katta ko'rgazma. Mana birinchi kirganingizdagi o'ng qo'lda Abu Rayhon Beruniyning 4 ta qo'lyozmasini mulyaji tayyorlandi. Mulyaj bu reproduksiyasi. Bu qo'lyozmalarning asosiy qismi o'sha Fransiyaning milliy kutubxonasida saqlanadi. Ular tabiiyki ko'rgazmaga original narsalarni berish istagini bildirmadi, chunki bu mana shunaqa qo'lyozmalarga xos bo'lgan bir an'ana. Lekin shunga qaramasdan biz O'zbekistonda mana shu 4 ta qo'lyozmasini o'zidan deyarli ajratib bo'lmaydigan shakldagi reproduksiyasini tayyorladik. Fanlar akademiyasi Sharqshunoslik instituti xodimlari tarafidan. Bu meni nazarimda ko'rgazmani eng asosiy bandlardan biriga aylandi. Bu qaysi asarlar edi? Birinchi asari bu o'sha Abu Rayhon Beruniyni Qonunul Mas'udiy degan astronomiya va matematikaga oid bo'lgan asari. Undan tashqari endi o'sha arabchasi Kitabi Tafhim li Awaili Sinati Tanjim deyiladi. Ya'ni astrologiyani tushunishga bag'ishlangan asari. Mana bu asarida Abu Rayhon Beruniy 530 ta savolga 530 ta javob qiladi. Endi bu ma'lumotlarga qaraganda o'sha Xorazm Ma'mun Akademiyasida faoliyat yuritayotgan paytda bu yozilgan. Ikkitasi astronomiya qismi. Uchinchi asari qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar deb ataladigan asari bor. Biz Abu Rayhon Beruniyni ko'pincha matematik, astronom, tabiiy va aniq fanlar vakili deymiz. Shu bilan bir qatorda uni mana shu qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar nomli asari Abu Rayhon Beruniyni gumanitar fanlarni, xususan tarixlarni juda yaxshi bilganligidan dalolat beradi. Bu asarda shu o'zidan oldin Yunon, Yahudi, Xristian, Hind va boshqa millatlarni xronologiyalariga, kalendarlariga va bir kalendardan boshqa kalendarlarni hisoblab chiqarish kabi masalalarga qaratgan. Bu uchinchi qo'lyozmasi edi va to'rtinchi asari esa Abu Rayhon Beruniy bu 13 yil davomida Mahmud G'aznaviy bilan Hindistonda bo'lgan. Qarang, vaqtini bekor o'tkazmagan ekan shu juda bir Hindiston degan asarini yozgan. Va bu Hindiston asari shunchalik batafsil bo'lganki, 16-17 asrda Yevropada rasmiy hindshunoslik yo'nalishi paydo bo'lgunga qadar butun dunyoda asosiy kitob hisoblangan. Hindistonni Abu Rayhon Beruniy Hindiston degan asari. Mana bu asarni reproduksiyasini olib bordik. Bu endi shu qo'lyozmadagi kitoblar. Undan keyin Bahrom aka, uzr fikringizni bo'ldimda, boya kirib kelganingizda qancha gaplashamiz sizlar bilan dedingiz.
5 daqiqacha gaplashamizmi dedingiz? Biz sizga bu 10-15 daqiqa suhbatlashamiz dedik. Siz aytdingizki, ilm odami qanday uncha gapni gapirishi mumkin dedingiz. Mana hozir 20 daqiqadan oshib ketdi, lekin hali fikringiz tugamayapti. Biz esa jonli efirdamiz, vaqtimiz chegaralangan. Hali balki keyin ko'rsatuvlarda, chunki yana bir ko'rsatuvga, balki undan ham ko'p ko'rsatuvga yetadigan fikrlar davomiyligi borligi, umuman mana shu loyiha haqida fikrlar davomiyligi borligini sezib turibmiz. Keling, o'shanda davom ettirsak qolganlarni suhbatni. Lekin juda ham kerakli va juda ham faxrlanarli ma'lumotlarni, fikrlarni sizdan bugun eshitdik. Sizga, barcha tashkilotchilarga yana bir bor minnatdorlik bildiramiz. Kattakon rahmat. Bugun ko'rsatuvga xush kelibsiz. Sizni xush ko'rdik, aka. Salomat bo'ling, ishlaringizga rivoj. Mana shunday qiziq eshitirishlarni ko'p-ko'p tayyorlab turinglar, biz bilan miriqib ko'ringlik bilanlar. Rahmat. Biz esa dasturni lavha bilan davom ettiramiz azizlar. Kecha davlat aktivlarini boshqarish agentligida seminar bo'lib o'tdi. Tafsilotlar bilan hamkasbimiz reportajda tanishamiz. Marhamat. Endi jismoniy shaxslar ham o'zini bankrot deb e'lon qilishi mumkin. O'zbekiston Respublikasining to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunini amalga tatbiq etish bo'yicha tashkil etilgan seminarda bu haqda atroflicha ma'lumot berildi. Tadbirda Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki vakillari, Dentonis yuridik kompaniyasi va bir qator xorijiy tashkilotlar mutaxassislari, ekspertlar, Oliy sud, vazirlik va idoralar mas'ul xodimlari, tadbirkorlik subyektlari va Respublikamizda faoliyat yuritayotgan sud boshqaruvchilari, advokatlar ishtirok etishdi. Davlat aktivlari boshqaruv agentligi Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan hamkorlikda bir nechta loyihalarni amalga oshirishmoqda. Tadbir jarayonida mana shu loyihalarni hayotga tatbiq etish borasida ham ma'lumotlar berib o'tildi. Bugungi tashkil etilgan tadbirda O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi, demak, to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunining mazmun mohiyati, jismoniy va yuridik shaxslarni, shuningdek, yakka tartibdagi tadbirkorlarni, demak, to'lovga qobiliyatsiz, ya'ni bankrot deb topish tartibi, demak, bankrotlik tartib-taomillarini amalga oshirish jarayonlari hamda ushbu sohada bugungi kunda sud amaliyotida, qonunchilikda yuzaga kelayotgan muammolar muhokama qilingan holda sohani, demak, kelgusida xalqaro standartlar va xalqaro qonunchilik doirasida rivojlantirish istiqbollari haqida fikr yuritildi. Jumladan, ilgari bankrotlik to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida jismoniy shaxslarning, demak, to'lovga qobiliyatsizligi masalalari nazarda tutilmagan edi. Yangi tahrirdagi to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunimizda esa jismoniy shaxslarning to'lovga qobiliyatsizligi tushunchasi kiritilgan bo'lib, unga ko'ra tegishli majburiyatlar bo'yicha o'z majburiyatlarini 3 oy davomida bajarmagan jismoniy shaxslar to'lovga qobiliyatsiz deb topilishi va bunda mezon sifatida qarzlarning, ya'ni majburiyatlar miqdori eng kam oylik ish haqining, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorining 200 barobarini tashkil etishi lozimligi belgilangan. O'ylaymanki, bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunini amalda qo'llash, shuningdek, kelgusida uni zamon talablari, ya'ni xalqaro standartlar asosida takomillashtirilishi masalalarini hal qilishda muhim ahamiyat kasb etadi. Mazkur seminar tadbirining o'tkazilishi to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati, uni amaliyotda qo'llash masalalarida hamda sohadagi ilg'or xorijiy davlatlarning tajribalarini ijrochilarga yetkazish asosida sohadagi kadrlar malakasini oshirish uchun muhim ahamiyat kasb etishi alohida e'tirof etildi. Azizlar, eslatib o'tamiz yana bir bor Viktorina savolini sizlarga. Dunyoda o'qitiladigan fanlar ko'p, har bir fan o'z ma'nosiga ega va qaysi fan donolikni sevaman degan ma'noni bildiradi degan savolni havola etganmiz. A variantda pedagogika, B variant falsafa, C variant psixologiya. Ko'ramiz, javoblaringizni kutyapmiz, hali ham kelyapti, yo'q emas. Yana ham ko'proq javoblar kelsa, o'shalarning ichidan keyin birinchi bo'lib to'g'ri javob yo'llagan
tinglovchini, tomoshabinni biz e'tirof etamiz nomlarini va ular bilan bog'lanamiz. Ko'rsatuvni maxsus sovg'alar ham ularga topshiriladi. Hozir esa ko'rsatuvni suhbat bilan davom ettiramiz. Yana bir ajoyib suhbatdoshlar studiyamizga kirib kelishdi. Yana ham bir samimiy, yana ham bir go'zal suhbatdan sizlarni bahramand etamiz degan umidda mehmonlarimiz bilan aloqa tanishtirsinlar. Azizlar, bugun Toshkent viloyatining Bo'ka tumanidan kelgan mehmonlar bilan suhbatlashamiz. Ular kompozitor Jumadulla Nazarov va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi shoira Sharifa Salimovalar bo'lashadi. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshi keldingizmi? Xayrli bo'lsin. Rahmat. Sizlarga ham xayrli bo'lsin. Xush kelibsizlar. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Demak, bugungi suhbatimizning asosiy mavzusi Oymoma bog' navolari ansambli a'zolarini o'sha bir ijodi faoliyati haqida bo'lar ekan, to'g'rimi? Albatta. Va shoir bilan kompozitorni, shoira bilan kompozitorni hamkorligi. Qachonki mana shu ikki inson yaxshi hamkorlik qila olsa, bir-birini yarim qarashdan tushunishmi, nima deydi, agar shunaqa bo'la olsa, o'shanda juda ham bir uzoq yillar abadiy hayot ko'radigan, umr ko'radigan bir mahsulot, ijod namunasi dunyoga keladi, to'g'rimi? Va albatta eshitishim bo'yicha mehmonlarimiz. Menimcha bittalarga murojaat qilishimiz kerak. Yoz qaysi birimiz gapiraylik deb ikkalalar ham jim turishdi. Eshitishimiz bo'yicha sizlar juda ham yaxshi hamkorlik olib borasizlar. Bir-biridan go'zal navolar, qo'shiqlar yaratgansiz va yaqinda ham yangi qo'shiq yaratibsizlar. Shular haqida aytib bersangiz. Mayli, siz gapira qoling. Go'zal. Mana shu Oyma bobo navolari bu Bo'ka tuman Barkamol avlod bolalar maktabi qoshida tuzilgan Oyma bobo navolari bolalar vokal ansambli. Biz yaqinda mana shu mustaqillik bayramimizdan oldin bir yangi qo'shiq ustida ishladik. Humo qushi qo'shig'i. Endi bu Sharifa opam she'rlari va musiqalari ham Sharifa opamlarniki. Chunki opam she'rni yozganlarda mana shunaqa qo'shiq bo'lishini xohlayman deb fikrga tutgan ekanlar. Opam keyin menga telefon qildilarda siz she'rni o'qingda, men buni eshiting deb naqoratini xirgoy qilib berganlar. Keyin uni o'tirib eshitdimda o'z-o'zidan bir yangi chiroyli qo'shiq tug'ildi, Humo qushi degan. Uni keyin chiroyli qilib, sayqallashtirib, boyitib, bolalarimizga o'rgatdik shu qo'shiqni. Biz niyatimiz shuki, bugun opa bilan kelishib shu yerda qo'shiqni premyerasi bo'ladi, bu birinchi ijro taqdimoti bo'ladi. Demak, endi bu qo'shiq yaralishida bir eng asosiy vazifani Sharifa opa bajargan. Sharifa opa bajargan. Ulardan fikrlarini eshitaylik. Endi avvalo assalomu alaykum. Avvalo taklif qilganingizlar uchun rahmat. Biz nima deydi, xursand bo'lib keldik. O'zi har bir narsa, har bir asar xuddi bir yosh boladayda, bir dunyoga kelgan bir go'daydayga. Bu ijod ham xuddi shunaqa. Biz katta bir yig'inlarda inimiz bilan uchrashgan paytimizda opa sizni haliga ona yurtim degan qo'shig'ingiz har doim aytilinadi. Hamma sahnalarda ko'p aytilinadi, har yili bayramlarda aytilinadi deb aytib qoldilar. Hatto o'zimga ham xabarim yo'q ekan. Endi men o'zimni endi tabiatimda birozgina mana shu qo'shiq endi qo'shiqlarni juda yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman g'azallar, butun joni jahonim adabiyot kitob. Keyin mana shu qo'shiqlari, she'rlari o'qiganimda musiqa o'zidan o'zi keladi. Keyin o'zim xirgoy qilib hali diktofonlarimga yozib qo'yaman. Endi bolalar haqida men alibbo qiluvdimda. Hayvonot olamiga sayohat degan unga rahmatli ustozimiz Xudoyberdi To'xtaboyev rosa xursand bo'lib so'z boshi yozib bergandilar. Juda tez tarqab ketdi shu kitob. Undan keyin men qushlar alibbosini qiluvdim. Endi shu o'sha qushlar alibbosida o'sha kitoblarimda Humo qushi bor-u, mana bizning davlatimizni o'sha ramzi bo'lgan, mana shunaqa mustaqilligimizni ramzi bo'lgan shu qush haqida alohida bir she'r bor edi. Men hali ikkita nevaram bor, o'g'il bolachalar juda to'palonchi, biri 4 yosh bo'yapti, biri 2 yosh. Men ularni har doim o'zim shug'ullanib, hali o'zim aytgan qo'shiqlar, narsalar bilan ular o'yinga tushganlarida harakatlarini kuzataman. Humo qushi shu jarayonda tug'ildi-da. Men aytdimki, mana shu ayniqsa mendagi bir fikr, har bir o'sayotgan yosh avlod, mana bugun qarang, qanaqa bir mamlakatimizdagi o'zgarish muhtaram prezidentimiz boshchiligida bo'layotgan bu o'zgarishlarga endi gap yo'qki, buni ta'riflash ham qiyinda. Bolalar o'zini dunyosini, o'zini mamlakatini, o'zini ramzlarini, o'zini masalan ichki bir baxtini to'laqonli shu ko'zini ochib ochmasdan tanib borishi kerak degan bir fikr doim ichimda turadi va Humo qushini ham
Ben içimde uzun asrab yurganıdı, o şey koşuk şunaki bahanıdı ki yaralıp kaldı. Hazıram şu, hazıram uzun, her konu ularga, hırgayı kılıp aytıp birime, ular mazza kılıp eşitadı. Yani uzun bir çırayla yahleye hareketlerimi oyun giyem şuadı. Kegin, ben buna ukamızga inimge aittim ki, tıbasbaklar inimizge cümadillagi, bir dedim, koruyun dedim, hani ben yuvarayı desem, bula bacağına dildediler. Ki eşitip bir hayacollanıp yoz vardılar. Şundan keyin boshlanib ketdi. Biz endi 32 yillikka, masalan, shu yurtimizni mustaqilligimiz 32 yilligiga ozgina ulgura olmadik. Viloyatga endi bermoqchi bo'lsak, o'tgan ham sal kechikdik, lekin umuman shu bizni tuhpamiz, bir kichkinagina tuhpamiz sifatida yozilgan bir asar. Sizlar agar ma'qul bo'lsa, sizlarga biz ham juda xursand bo'lamiz. Albatta, mayli, 32 yillik tantanalarida ulgurmagandirsiz. Ulgura olmadik. O'sha katta bayram tadbirida. Lekin 32 yillik qabul qilindi haqiqatda aytganingizdek 32-chi yilga qadam qo'ydik. Mana shu yilimizda endi xalqimizga bir yaxshi sovg'a bo'ladi. Hozir uni mana shu mo'jazgina sahnamizga ijrochilarni, ijodkorlarni taklif etamiz. Undan oldin bugun ko'rsatuvimizga taklif etilgan va tashrif buyurgan siz azizlarga, Jumadil aka, Sharifa opa, kattakon rahmat, minnatdorlik bildirmoqchimiz. Haqiqatda endi nima deydi? Ertadan ahvordan turib kelish osonmasligini buni o'zimizdan bilamiz. Shuning uchun ham ko'p minnatdorlik bildiramiz kelgan suhbatdoshlarga, mehmonlarga. Shunday ekan, hozir ijrochilar, ijodkorlarni biz mana bu maydonchamizga chiroyli qilib joylashtirib olishimiz uchun siz azizlarni ham ekran qarshisiga yaqinroq kelishingizni iltimos qilamiz. Ko'rsatuvimiz ana shunday ko'tarinki kayfiyatda, ko'tarinki ruhiyatda davom etadi. Xo'p, qadrli teletomoshabinlar, ana endi bizga kelgan tabriklarni o'qib eshittiramiz. Hamkasbimiz Zebunso Ibodovaning jiyanlari Sanobarxon bugun 5 yoshni qarshi olmoqda ekanlar. Ularni tabriklaymiz, uzoq umr, tansihatlik, xotirjamlik tilaymiz. Sanobarxon atigi 5 yoshga kirdilar. Bundan ham katta-katta ulug' yoshga kirganlarida ham muborakbod etish ularning yutuqlaridan. Hamisha xursand bo'lib yurish yaqinlariga, oila a'zolariga, ota-onalariga nasib qilgan bo'lsin. Qizimiz Saida Bonu Qizimiz Saida Bonu, Alloh umringa baraka bersin, tan joning salomat bo'lsin. Bu yil maktabni a'lo baholarga bitirgunu, talaba bo'lishlik baxtiga muyassar bo'lgan, debdilar. Omad hamisha hamrohing bo'lsin. Buvlari Farida Umarova. Farida Umarova adashmasam, shu O'zbekiston xalq artisti, aktrisa ustozimiz bo'lsa kerak. Biz ham mana shu niyatlarga, tabriklarga qo'shilamiz. Yana bitta tabrik bor. Toshkent shahri Uchtepa tumanida istiqomat qiluvchi akam Shavkat Yusupovni qutlug 44 yoshlari bilan tabriklayman. Umrlari uzoq bo'lsin, omad hamisha yor bo'lsin, farzandlarini rohatini ko'rib yursinlar. Ukalari Sherzoddan, Sherzod Yusupovdan mana shunday tabriklar kelibdi. Kattakon rahmat tabrik yo'llaganlarga. Biz ham mana shu niyatlarga, tilaklarga qo'shilgan holda bugun tug'ilgan kunini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizga eng samimiy, eng iliq niyatlarni, tilaklarni ilinamiz. Va hozir Oymon bobog' navolari ijodkorlaridan hozirgina sizlarga o'sha aytib o'tgan Humo, Humo qushi. Humo qushi qo'shig'ini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Başımız gel, kundendirsen, onem yenge bakar.
Ye rahmat, rahmat. İcraçılarga ve icatkarlarga. Yana bir bar kettekon rahmat. Minnadarlık bildiramız vayizler. Televiktere yine boyunca yollegen savalımızın cevapları kili yaptı bizge. Onu birazdan sonra itibarınızı havale etmemiz. Doğru cevaplarını okup iştiramız. Hazır ise bizde Akhbarat 24 dastura. Ondan keyin yana efirde görüşemiz. Görüşkünce. Yana bir bor assalomu alaykum ahli O'zbekiston, qadrli teletomoshabinlar va bizni xorijiy mamlakatlarda qo'shni davlatlarda tomosha qilayotgan do'stlarimiz, qardoshlarimiz barchangizga kun xayrli bo'lsin. Azizlar, yana bir bor assalomu alaykum. Biz dasturimizni Akhbarat 24 ko'rsatuvdan so'ng davom ettiramiz deb va'da bergandik, va'daga muvofiq biz jonli efirda davom ettiramiz. Boshladik. Natijasini xabar qilamiz. Yana kim bor Osman Turkiyevich? Kurukdan 40 raqqosay 40 ashulachi o'tdi. Nima? Ulardan birontasi ham yoqmadi. Menimcha filmning qahramonlari siz o'ylagandek artillardan emas. Teatrlardan qidirish kerak. 20 seni orzu-umidlaring yuzaga chiqadigan bo'ldi. Obro, olqish, dugonalar hasadi. Xo'sh, mendan ham artist chiqarmikin ha? Xuddi artistni o'zidan. Bizga yosh talantlar kerak. Ha? Bilasizmi, kishilarni maftun etadigan yosh talantlar. Xo'sh, marhamat. Ro'barolarda zo'r talantlar. Diqqat! Syomkani boshlaymiz. Motor! Respublikamizda bunday talantlarning soni sanog'i yo'q, Usmon Turdiyevich. Ularni izlab topish kerak. Tarbiyalash, ko'tarish kerak. Azizlar, hozir siz ko'rgan lavha bejiz efirga uzatilmadi. Bu o'sha ko'rsatuvimiz ijodkorlari, rejissyorlar, mualliflar, umuman rahbariyat kelishgan holda shunday bir qarorga kelishganki, ya'ni butun O'zbekistonimizda biz bilmagan, biz ko'rmagan, biz eshitmagan aloqon iste'dod egalari, qobiliyat egalari juda ham ko'p. Ana shunday bir noyob qobiliyat egalari bo'lsa, yoki san'atdami, ijoddami, qaysi sohada bo'lsa ham katta-katta yutuqlarni qo'lga kiritgan yoki bir qandaydir qobiliyati bor yoshlarni, yosh iste'dodlarini biz bilan bog'lanishlarini va ularni ko'rsatuvimizga taklif qilishni istagan bo'lardik. Bir chiroyli qo'shiq kuylaydigan bo'ladimi, she'r yozadigan bo'ladimi yoki bir o'zgacha qandaydir qobiliyat orqali kishilarni hayratga sola oladigan, hayron qoldira oladigan bir iste'dodi bo'ladimi? Ana shunday iste'dod egalarini va shu o'rinda ta'kidlab o'tmoqchiman. Bu bizga buyurilmagan, o'zimni xohishimdan kelib chiqib yaxshigina boshlovchilik qobiliyati bo'lgan yoshlarni, yigit-qizlarni ham ko'rsatuvga taklif etamiz. Balki ajabmas kelib, bir suhbatda, bir mehmon bo'lib, bir chiroyli o'zining iste'dodini namoyon etgandan keyin mana shu ko'rsatuvni boshlovchisi bo'lib qolish imkoniyati ham bo'ladi ular. Albatta, Hamza aka, bunday aytaylik, imkoniyatdan juda ham unumli foydalanish kerak. Shaxsan men ham ko'rsatuvga mehmon sifatida kelgandan so'ng mana shu ijodiy jamoaga qo'shilib qolib ketdim va bundan juda ham xursandman. Mana fikrim isbotı. Bizda yolg'on yo'q. Azizlar, hurmatli yigit-qizlar, barcha-barcha iste'dod egalarini, barcha-barcha qobiliyat egalarini biz ko'rsatuvimizda, mana shu studiyamizda ko'rishni xohlagan bo'lardik. Buning uchun biz bilan ijtimoiy tarmoq orqali yoki ekraningizda ko'rinib turgan telefon raqamlari orqali bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Hamza aka, men juda ham boshqacha hayajondaman. Sababi biroz bir necha daqiqalardan so'ng sevimli psixologim Samira Rahimovani yana suhbatga taklif etganmiz va ular bilan qiziqarli mashg'ulotlar, suhbatlar o'tkazamiz. Ungacha bitta lavha berish imkonim bormi? Mayli. Faqat uzun bo'lmasin. Unga qadar azizlar, telesayohatga sizlarni taklif etmoqchimiz. Bu galgi manzilimiz Norvegiyaning Bergen shahri bo'lar ekan. Marhamat. Marhamat.
Bergen, Norvegiyadagi kattaligi jihatidan ikkinchi shahar. Hordaland ma'muriy hududining poytaxti va g'arbiy Norvegiyaning eng yirik shahridir. Bergen mamlakatning g'arbiy qismida, Midtjylland mintaqasida, shimoliy dengiz sohilida joylashgan. Shahar Askøy, Holsnøy va Sotra orollari tomonidan dengizdan himoyalangan. Bergen yarim orolni egallaydi. 1299-yilgacha Norvegiya poytaxti bo'lgan. 1830-yillarga qadar mamlakatning eng yirik shahri edi. Bugungi kunda Bergen yirik port shahar, neft sanoatining markazi hisoblanadi. Bergenning o'rta asrlik sohillari UNESCO'ning butunjahon merosi obyektlaridan biridir. 2000-yilda Bergen Yevropaning madaniy poytaxti deb e'lon qilingan. 1986-yil bu yerda Eurovidenie qo'shiqlar tanlovi o'tkazilgan. Ananaga ko'ra, Bergen 7 tepalikda joylashgan deb hisoblanadi. Shahar 8 ta tumanga bo'lingan. Markazi Bergen-Hus tumanida joylashgan. Bergen hududi 465,3 kvadrat kilometr maydonni egallaydi. 280 ming atrofda aholisi bor. Mutadil dengiz iqlimi hukm suradi. Qishi juda yumshoq va qorli, yozi salqin va yomg'irli. Eski Bergen muzeyi ochiq osmon ostidagi muzeydir. Uning hududida 18-chi va 19-chi asrlarda shahar uchun an'anaviy bo'lgan Bergen arxitekturasini aniq tasvirlaydigan 40 dan ortiq yog'och uylar mavjud. Bergen dunyoning eng qadimgi simfonik orkestrlaridan biri, professional balet truppasi, blues va jazz uyidir. Bergen atrofida golf maydonchalari, baliq ovlash joylari, yurish yo'llari va velosipedchilar uchun yo'laklar mavjud. Floy Bannon funikulyorda 7 daqiqa davomida sayyohlar ko'plab yo'nalishlar bo'ylab juda chiroyli joylardan o'tadi. Bundan tashqari, Bergen parusli sport uchun ham ajoyib joydir. Har yili Bergenda turli festivallar o'tkaziladi. Ularning eng mashhuri xalqaro Bergen festivalidir. Night Jazz Shimoliy Yevropada eng uzoq davom etadigan jazz musiqa festivali hisoblanadi. U xalqaro Bergen festivali bilan bir vaqtda o'tkaziladi. Bergen aholisining taxminan 10% talabalardir. Shundan kelib chiqqan holda shahar hayoti yanada jo'shqin. Yangilik va energiya bilan bir qatorda urf-odat bu Bergenni Norvegiyaning eng jonli madaniy markazlaridan biriga aylantiradi. Muzeylar va san'at galereyalariga sayr qilish, madaniy tadbirlar va restoranlarga tashrif buyurish, sohillarni piyoda kezish va tog'larga chiqish bularning barchasi o'ziga xos his uyg'otadi. Imkon bo'lsa albatta, mazkur shaharga sayohat qiling. O'z ko'zingiz bilan ko'rganingizga nima yetsin. Dasturlarimizni kuzatib boring, Norvegiya bo'ylab sayohatimiz davom etadi. Qadar ajoyib sayohatga borgim kelyapti. Azizlar, davom etamiz. Yana bir bor eslatib o'taylik aloqa savollarini marhamat siz o'qing. Azizlar, eslatib o'tamiz. Dunyoda o'qitiladigan fanlar ko'p. Har bir fan o'z ma'nosiga ega. Qaysi fan donolikni sevaman? Qaytaraman. Donolikni sevaman ma'nosini bildiradi. Bizda variantlar bor. Pedagogika, falsafa, ya'ni filosofiya va psixologiya. Javoblar kelyapti. To'g'ri javoblar ham bor bo'lsa kerak bo'lmasdi. Hali biz bexabarmiz. Bizga yetkazishmadi javoblarni va ko'rsatuv oxirigacha buni albatta sizga yetkazamiz degan umiddamiz azizlar. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Marhamat. Mana atigi bir necha daqiqa ham demaymiz, bir necha soniyagina aloqadan ruxsat olib bir lavhani e'tiborga uzatdik. Haqiqatda ko'pchilikka manzur bo'ldi degan umiddamiz. Bu lavhamiz bir necha daqiqa ruxsat oldim deganim, bir necha soniya ruxsat oldim deganim o'sha aloqanda va meni ham, sizni ham sevimli psixologingiz mana kirib keldilar studiyamizga Samira Rahimova. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Avvalambor xush kelibsiz. Juda ham go'zalsiz. Rahmat. Bugun endi kuchli shaxs bo'lish haqida gaplashamiz Samira opa bilan. Bu anglab turganingizdek o'sha faqat jismonan ani chop degan joyini talqon qilib ketadigan bir kuchliklar haqida emas, balki ma'nan, ruhiyatli kuchli bo'lgan insonlar va qanday qilib mana shunaqa kuchli shaxs bo'lish kerakligi, mumkinligi haqida gaplashamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Yaxshimisizlar? Rahmat. Bugun juda ham ko'rinishingiz boshqacha, juda ham xursand bo'ldim.
Bitta savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Bugun ikkalovingizlar qaysi tabiat hodisasiga o'zingizlarni o'xshatasizlar va nima uchun? O'xshatamiz. Men o'zimni yomg'irga o'xshataman. Sababi gohida yomg'ir mayin va yoqimli bo'ladi, gohida juda ham kuchli bo'ladi. Va o'sha vaziyatdan kelib chiqib yoki o'sha bizga qiyinchilik tug'diradi yoki bizga orom beradi. Rahmat. Men endi aynan yomg'irga demayman, ayniqsa mana shu bahor, kuz faslidagi tabiat hodisalariga o'xshataman. O'zgaruvchan bo'ladi-ku. Masalan, kechqurun salqin, ertalab bulutli bo'lib, abitta quyosh chiqib ketib qoladi. Burjim egzaklar. O'zim ham o'zgaruvchanman shuning uchun. Juda ham yaxshi. Demak, nima uchun bu savol berdim? Uni siz bilasiz, endi sizdan so'rashim. Nima deb o'ylaysizlar? Kuchli shaxs bo'lishni menimcha shu asosida shu tursa kerak. Demak, mavzuga kirishimiz uchun biz bugungi suhbatimizni kichkinagina rivoyatdan boshlamoqchi edim. Ya'ni albatta bir nechta rivoyatni o'qiganimdan keyin juda ham qiziqib qoldim haqiqatan shu mavzuga va bitta Hindistonda eski zamonda bitta podshoh bo'lgan ekanlar va ular aytibdilar, menga eng dunyodagi kuchli insonni topib beringlar deb. Va vazirlarga topshiruv beribdilar. Vazirlar endi shu topshiruv bilan ketishdi. Lekin bitta shartim bor debdi. Agar o'sha kuchli inson top bersanglar, unga mukofot sifatida bitta otni taqdim etaman, sovg'a qilaman. Xolasi qora rang, xolasi oq rang debdi. Endi vazirlar ketibdi. Aylanmagan joy qolmabdi. Endi topaman deganda qanaqdir zaif joy chiqib qoladi. Yana topaman deganda yana zaif joy chiqib qoladi. Xullas, xafa bo'lib qaytayotgan paytida bitta kichkinagina joyga kelib qolishdi, mahallaga desak ham bo'ladi va o'tib bitta bahaybat erkak kishi yotgan ekan. Xursand bo'lib ketishibdi, savol berishibdi. Siz bemalol o'sha simdan yoki qattiq narsani bukib nima qilib bera olasizmi desa, so'zsiz deb shunday optilar, shunday ezib tashabdilar. Xursand bo'lib ketishibdi. Men bu oqib turgan daryoni siz o'sha daryoni to'xtata olasizmi deb so'rashsa, bu ham men uchun muammo emas deb bitta katta tosh olib, shunday daryoni o'rtasiga tashabdi, daryo to'xtabdi. Yana nima qila olasiz? Xohlagan narsangizni qila olaman deb aytibdi. Shu payt hamma vazirlar xursand bo'ldi. Eng dunyodagi siz kuchli shaxs ekansiz va sizga mukofot ot tanlashingiz mumkin. Qanaqa ot, qoramı yoki oqmı? Shu payt endi javob bermoqchi bo'lgan paytda xonadondagi kichkinagina turmush o'rtog'i yugurib chiqdi-da, "Qarang, adasi, agar siz hozir qora otni tanlasangiz, o'zingiz bilasiz nima bo'ladi", debdi. Nima xulosa qilish mumkin? Ha, dunyodagi eng kuchli shaxslar ham ayolini hurmat qiladi. Yana qanaqa fikrlar bor? Xo'sh. Xo'sh. Eng kuchli shaxslarning ortida ayol turadi. Ya'ni biza boya suhbatni boshlayotganda bitta juda ham chiroyli fikr aytdingiz. Ya'ni kuchli shaxs nafaqat tashqi ko'rinishim bilan, balki boshqa xususiyatlar bilan ajralib turadi. Demak, kuchli shaxs bu qanaqa shaxs o'zi desek bo'ladi. Bu albatta o'ziga ishongan shaxs kuchli shaxs hisoblanadi va o'ziga xos xususiyatlaridan biri bu paydo bo'lgan, hosil bo'lgan vaziyatdan yagona ratsional yechim topar ekan. Va albatta o'ziga ishongan yoki kuchli shaxs kimdir o'zini nuqtai nazariga majburlamas ekan va aynan shu fikr to'g'ri deb aytmas ekan va yana bitta alohidagi xususiyat bu o'zini o'sha muayyan vaziyatga tushganda haqiqiy hissiyot, tuyg'ularini namoyish ko'rsatib berar ekan va hech qachon uni nima deydi, yopmas ekan. Endi hozir yana ham bizda psixologiya bitta yaxshi usul bor. Biz nafaqat nazariy, balki amaliy qismini ham ko'rsatib berishimiz kerak, sababi amaliy mashg'ulotda juda ham yaxshi bo'ladi. Demak, hozir sizlarga topshiruv bo'ladi. Diqqat bilan eshitamiz. Hozir sizlar o'rtaga chiqib, men aytgan obrazga kirib, sizlarga bu oson vazifa, sababi bu sizlarni nima bilan bog'liq bu? Aktyorlik mahoratingiz bilan va aktyorlik mahorati bilan psixologiya juda ham yonma-yon yuradi. Shuning uchun marhamat, agar tayyor bo'lgan bo'lsanglar,
Hazır, ben yaxşı gördüğüm usulüm, iki tane cemaatı var. Hazır, Hamza iki cemaatı bitti adam bu mıydı ki o değil? Yok, operatörle ben bilen. Buldu. Karim, daha uzunları gecel kıvallarla. Hazır, ben etken obrazı yaratasıyla ve şu beş kadem şu obrazı etken obrazda sizle şu obrazı kirip az yine yürüyüşüyle kereyim. Geliştik mi? Gelme geldim. Demek, kemter insan obrazı. Merhamet, o şekilde kemter insan obrazı gekirip, yürüyüşüz gereği. Rahmat. Mecburla kemter koyulgen yok. Şimdi Hamza kendi varyantı. Kemter. Siz hamile hakeme kendiniz. Hadi hamile kemter otamla ne kadar kişinin kamandı bat kemter. Şimdi ikinci vaziyat. Hayran qolgan insonni obrazga kirasizlar. Hayran qolgan. Nimandir ko'rib hayron qolib yurib berish kerak. Hayotdan yoki nimanidir yoki qanaqadir xabar eshitgan, hayron qolgan insonni obrazga kirasizlar. Sizdan? Yo'q, siz boshlaysiz-ku. Yo'q, endi Hamzakadan boshlaymiz. Hayron qolgan. Ano, bir nima mo'jizalar saltanatida degan multfilm ularni. Ajoyib. Rahmat. Mana ne hayron qolasiz, mana nima qildim sizga? Ya tabii ya bunaqa shart o'zgartiramiz. Juda ham yaxshi va oxirgi obraz bu kuchli shaxs obraziga kirasizlar va ayni yurib i shu holatda qaytib kelasiz. Aloxon hozir model bo'lib beradi. Qani? Kuchli. Kuchli inson obrazi, aha. Men bilasizmi, o'zimga ishongandim, shu bir qo'lim xolasam xolamasam cho'ntakka kiradi. Aha, aha. Bu qo'limda nimadirlar bo'ladi, endi hozir yo'qlar. Masalan, mana shunda yuraman. Ana dedi, Bedmila Prokofyevna sizga unaqa yurishga o'rgatgan. Rahmat, charchamadinglarmi? Endi suhbatimizni davom ettiramiz, o'tirib olamiz joyiga. Lekin hozir anu nima dedingiz, oxirgi vazifangiz nima edi? Kuchli inson. Kuchli inson. Shaxs. Cho'ntagimizda pul yo'q edi hozir. Aha, demak siz kuchli shaxs cho'mchigida har doim. Yo, yo, hazillashyapman. Lekin baribir ishonch beradi. Kishiga qanaqadir kuch beradi baribir. Cho'ntagingizda pul bor vaziyat bilan cho'ntagingizda pul kamroq yoki bo'lmagan vaziyat. Savol, o'zingizlarni mana shu 3 ta obrazda qanaqa his etdinglar? Yaxshi. Yaxshi. Qaysi obraz ko'proq yoqdi va qaysi obraz sizga yaqinroq? Shaxsan menda har bir obrazdan o'tgan hayotiy tajribam bor va me'yorida kamtarlik va kuchli shaxs deganda juda ham ko'p insonni cho'rt kesar, hamma narsa qo'ldan keladigan shaxs deb o'ylaydi. Yo'q, kuchli shaxslar doimo kamtar bo'lishadi. Ular o'zini qobiliyatini bilgan taqdirda ham boshqa insonlarning chegaralaridan o'tishmaydi. Shaxsan men uchun kuchli shaxs shunaqa. Hamza. Men ham shu fikrdaman, desaman. Endi to'g'ri kamtarlik birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Oddiylik birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, oyog'ing yerdan uzilmasin deydi-ku. Shunaqa kamtarlik endi hozir hazilomiz, yondashtik bergan vazifalaringizga hozir kayfiyat ham ko'tarilishi uchun o'zi aslida kamtarlik yoqadi. Harakat qilamiz ko'proq kamtar bo'lishga. Lekin o'ziga ishonch bilan yurgan inson obrazi ham yoqadi shaxsan menga. Unaqa ham bo'lishi kerak inson. Siz aytgan o'sha kuchli shaxs, ya'ni hozir Aloxon aytdi-ku, unday bo'lmaslik kerak, mana unday, unday emas, mana unday deb. Siz ham aytib o'tdingiz shu narsalarni. U dedingiz, hech qachon birovni o'zini fikriga, o'zini fikrini birovga uqtirishga harakat qilmaydi, birovni majburlamaydi. Mana bu to'g'ri deb. O'shanaqa kuchli shaxs bo'lsa, agar hozirgi obrazdagi inson, u ham yoqdi. Demak, hozir kuchli shaxsi sirlarini ozginagina aytib beraman va aha, sizlarni misolingizda agar hozir solishtiradigan bo'lsak, nimani sezdik va ko'rdik? Birinchi navbatda haqiqatan ham sizlarni o'sha asankilarni yana o'zingizdan tutishingiz. Haqiqatan ham kuchli shaxs har doim yelkalarini ochib, har doim bitta narsa bor Hamza aka, kuchli shaxs qo'lini cho'mchagiga joylashtirmas ekanlar va bitta hozirgi zamon life hack deyishadi-yu, albatta eshikdan kirganda yelkalarini ochib shunaqa kirish kerakki,
o'sha eshikni chetlari siz uchun tordek tuyulish kerak ekan. Ya'ni kirayotganda albatta o'sha qomatni ko'rsatish kerak. Ikkinchi sirlardan biri bu nima? Yuz chehrasi ochib bo'lish kerak va bemalol to'g'ridan-to'g'ri o'sha kelayotgan yoki o'sha borayotgan odamga qarab yurish kerak va bu ikkala jarayonni ham kimda kuzatdik ko'proq? Kelamizdan. Xo'sh. Uchinchisi bu albatta. Endi Alohonda cho'nta yo'q, qo'lim solaman desa. Ha, cho'mcha yo'q. I uchinchisi albatta bu o'sha ko'z qarashi va hozir yana bitta mashq o'tkazamiz. Bu imo ishora mashq deyiladi. Hozir sizlarga bitta vazifa. Hozir sizlar ayni kuchli shaxs sifatida o'sha o'tirish pozasini, ya'ni menga ko'rsatib berishingiz kerak. Kuchli shaxs qanaqa pozada yoki o'sha kelgan joyiga xolasizlar kelib o'tirib olishingiz mumkin. Ayni kuchli shaxsni o'tirish holatini ko'rsatib berasizlar. Kimdan boshlaymiz? Masalan, men bo'lsam mana shunday o'tirgan bo'lardim. Aha, ahamiyat berdik. Rahmat. O'zim doimo shu pozada o'tirganligim tufayli mana shu holatda ko'p o'tiraman. Juda ham yaxshi. Va yana mashqni ozgina davom ettiramiz va kuchli shaxsi bittadan savol berishga imkoniyat bo'ladi. Bir-biringizga bitta dona savol berasizlar. Ya'ni qanaqa savol berishim mumkin, nima deb o'ylaysizlar? Qanaqa savol va qanaqa ohangda? Xolasizlar savol menga berishingiz mumkin, agar o'zingizlarni juda ham yaxshi tanigan bo'lsangiz, o'sha notanish insonga deylik. Notanish inson savol. Qaysi ma'noda bo'lish kerak savol? Xolagan erkin mavzuda savol. Siz kitob o'qish yoqtirasizmi? Bu savolingiz. Rahmat. Javob berishim kerak yoki kerak emasligim nima deb o'ylaysiz? Javob berishim kerakmi yoki yo'qmi? Yo'q. Aha, nima? Chunki kitob o'qish yoqtirishingizni bilaman-da. Rahmat. Savol. Samira opa, o'ylashim bo'yicha kuchli shaxs shaxsiy chegaralardan o'tmaydi. Shunday ekan, sizning aynan menda yoqtiradigan bir xislatingizni aytsangiz. Vau. Xislat. Ya'ni ikkitasini aytsam maylimi? Bo'ladi. Birinchisi bu tabassumingiz. Bu odam tabassumingizni ko'rgandan keyin o'sha bosh aylanib, juda ham yana ham muloqotga kirgisi keladi va ikkinchisi bu samimiyligingiz. Bu en insonga kerakli bo'lgan va hozirgi kunda afsuski kam uchraydigan holat, no betga kelganimdan keyin aynan shu narsadan juda ham zavqlanaman. Rahmat. Sizga ham rahmat savolingiz uchun. Demak, endi ozginagina o'sha bergan holatga. Demak, o'ziga ishongan kuchli shaxsi o'tirish shakllari qanaqa bo'ladi? Birinchi navbatda kuchli shaxs hech qachon qo'llarini, oyoqlarini nima qilib qo'ymas ekan? Zanjirlab qo'ymas ekan. Zanjir emasmi bu? Zanjir. Aynan shu zaha. Demak, mana Alohon juda ham o'tirishlari kuchli shaxsi o'tirishlariga o'xshaydi. Ikkinchi navbatda berayotgan savol tovush kuchi. Juda ham menga yoqqan savoli, aynan siz kitob o'qishni yoqtirasizmi degan savol berdingiz. Ya'ni kuchli inson, kuchli shaxs savol berayotganda qanaqa ochiq yoki yopiq javob olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Sizning savolingiz opiqmi yoki yopiqmi yoki ochiqmi? Ochiq. Ya'ni nimaga ochiq? Sizning savolingizga qanaqa javob berishim mumkin edi? Yoki ha, yoki yo'q. Demak, bu qanaqa savol, qanaqa javob? Erkin savol. Yopiq. Ya'ni siz o'sha muloqotga kirgan inson bilan bor yo'g'i bittigina javob berdingiz. Lekin Alohon esa, Alohon bugun ideal kuchli shaxs. Ular ochiq javob berishga imkoniyat yaratdilar. Ya'ni sizda qanaqa yoqadi dedilar va mandagi o'sha bo'lgan ichimdagi sirlarimmi yoki qanaqadir aytmoqchi bo'lgan narsalarim bemalol aytib bera oldilar. Va yana bitta tavsiya. Alohon yaxshi o'rganibdi darsingizni. Juda ham tayyorgarlik ko'ribdi. Va kuchli shaxs har doim qo'llarini faqat aynan shu joyda ushlaydi va yuqoriga yoki juda ham ko'p keyin holatda ochmas ekan. Va yana bitta holat bor ekan, aynan shunaqa holat.
Bu insanı her doyum bir nümanı öyle gelmeye geliyor ki vaziyetki ciddi, ciddi karagenli bilgisidir. Ve yani bitti küçülü şahsı sırrını etmem, bu narsa uyçı değildi. Aynı şu uyçı halette oturgan insan, uşatı yanadaki oturgan uşat, ne deyilik, sohbetdaş, da icabi nümalarını, hissiyatlarını, tasarruatlarını yoğatadı. Sebab aynı şu, bu qana qadar insondagi sirlik, qana qadar qiziquvchanligini tug'diradi. Va yana bitta siri bor, o'sha kuchli insonni albatta suhbatlashayotganda ko'zlari teng bo'ladi va o'tirish pozalari agar turadigan bo'lsa, har doim suhbatdoshlar kuchli shaxs turib gaplashadi, teng va o'tirgan holatda xuddi shunaqa bo'ladi. I albatta kuchli shaxsi bitta juda ham chiroyli va o'ziga xos xususiyatlaridan biri bu atrofni o'zgartirishga harakat qilmaydi. Faqat o'zini o'zgartiradi. Atrofga moslashishga harakat qiladi. Atrofga moslashadi va o'zini o'zgartiradi. Ya'ni o'zidagi imkoniyatlarini biladi va ularni kengaytirishga usullarini, yo'llarini topadi. Rahmat. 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 Yana bir kuchli shaxs bilan tanishganimdan xursandman. Xursandman. Samira opa sizga kattakon rahmat. Siz haqiqatda bir shunaqa chiroyli suhbat qilib ketasizki, keyingi safar kelishingizni sog'inib kutadi inson. Rahmat. Biz emas, faqat tomoshabinlar ham shu fikrda bo'lishsa kerak. Albatta. Ayniqsa men. Biz bugun bir savol e'lon qilganmiz. O'sha savolning javobini yo'llagan tomoshabinlarimiz bor, shularni o'qib eshittirishimiz kerak. Assalomu alaykum aziz insonlar, dasturning boshlovchilari, barchaga xayrli tong, fayzli kun, barokotli bo'lsin, uzoq totli umr tilayman. Quyosh zimdan kulib boqadi, atrof shundan shunday yashnagan gulgun. Tabriklaymiz sizga, baxt tilab qutlug' bo'lsin siz tug'ilgan kun. Bugun tavallud topgan zamondoshlarimizga yo'llayman bu she'rimni deb tilab. Savolning javobi esa pedagogika deb tilab. O'qituvchi qalb me'mori, ruh tarbiyachisidir. Sohibjon Sobirov, Andijon viloyati Marhamat tumani, Gargar mahalla fuqarolar yig'ini. Rahmat sizlarga boshlovchilar. Efir vaqti yaxshi davom etyapti. Sog'-salomat bo'linglar. Rahmat sizga ham, lekin ming afsus, tabrik tilaklaringiz uchun kattakon rahmat u javobga rahmat deya olmaymiz. Lekin nima bo'lganda ham rahmat. Hech bo'lmasa harakat qilib ko'ribsiz, lekin noto'g'ri javob. Xo'p, Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidan Shohsanamxon ikkinchi variant debdilar, ya'ni falsafa, filosofiya. Assalomu alaykum, xayrli kun. Bugungi savolning javobi falsafa. Samarqand viloyati Nurobod tumani Tim qishlog'idan Abroyev Davronbekdan kelgan. Bu ham ikkinchi variantdan falsafani tanlaganlar. Javob psixologiya, Tojikistondan Mumtozbegim yo'llatdilar. Yo'q. Endi o'sha to'g'ri javob egasi birinchi bo'lib yo'llaganlar. İkinci variant Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidan Shohsanamxon ikinci variantni falsafani tanlaganlar. Falsafa fanining nomining ma'nosi donolikni sevaman degan ma'noni bildirarkan. Shohsanamxon, siz bilan biz albatta bog'lanishga harakat qilamiz va bog'lanamiz ham. Ko'rsatuvning maxsus sovg'asi va ijodkorlarning minnatdorligi sizga bildiriladi. To'g'ri javob uchun barcha javob yo'llaganlarga rahmat. To'g'ri javob uchun alohida mana shu bee'tibor bo'lmaganlarga ham rahmat, minnatdorlik bildiramiz. Endi esa Hamza aka ekranga yaqinroq chaqirishga o'zimda bir kuch topdim. Ya'ni avto olamni sevadigan barcha muxlislarni ekranga chorlab qolamiz. Marhamat. Marhamat. BYD CEO DM i gibrid sedani rasman 6-sentyabrdan Xitoy bozorida sotuvga chiqdi. Avtomobil 6-ta komplektatsiyada xaridorlarga taklif etiladi. 5-ta komplektatsiyada 121 km masofani faqat elektrda bosib o'tish mumkin. Top talqinda bu ko'rsatkich 200 km tashkil qiladi. Avtomobil 100 km tezlikka chiqishi uchun 7.9 soniya kifoya. 100 km masofaga benzin sarfi esa o'rtacha 3.9 litrni tashkil qiladi. Gibrid versiya SEAL avtomobilidan 180 mm uzunroq, 15 mm enliroq, 35 mm balandroqdir. Avtomobil Qualcomm 7325 platformasi va D-Link 5 operatsion tizimi bilan jihozlangan. Sedan 15.6 dyumli multimediyani boshqarish ekraniga ega. Shuningdek, proyeksion displey ham o'rnatilgan. Ma'lumotlar paneli uchun 10x125 dyumli ekran javob beradi. Audio tizim Din Audio kompaniyasi tomonidan yaratilgan. O'rta hajmli yangi avlod gibrid sedani komplektatsiyasiga qarab 24 000 dan 34 000 dollargacha
baholamoqda. Xitoyda Geely kompaniyasining sub-brendi Galaxy'ning ilk modeli sotuvga chiqdi. Galaxy L7 gibrid crossover bo'lib, u 1 martalik to'la quvvat va to'la benzin zaxirasi bilan 1300 km'dan ortiqroq masofani bosib o'ta oladi. Galaxy L7 5ta komplektatsiyada sotuvga chiqarilgan. Dastlabki 2ta komplektatsiyasi 9 va 11 kWh quvvatga ega batareya bilan jihozlangan. Bu 43-55 km masofa bosib o'tishga yetadi. Qolgan 3ta komplektatsiya esa 18-17 kWh batareyalarga ega, bu orqali 90-115 km masofani toza elektr energiyada bosib o'tish mumkin. L7 1 martalik to'liq quvvat va to'la benzin baki bilan 1310-1370 km masofani bosib o'ta oladi. 1.5 litr hajmga ega turbo dvigatel 2ta elektromotor bilan hamkorlikda ishlaydi. Ular jami 390 ot kuchini beradi. Mashina salonida 3ta displeyni ko'rish mumkin. Haydovchi oldida 10-25 düğümlü old o'rindiqdagi yo'lovchi to'g'risida 16.2 düğümlü gorizontal displeylar va o'rtada 13.2 düğümlü vertikal ekran. Bundan tashqari 25.6 düğüm bo'lgan proyektorli displey ham o'rnatilgan. Modelning axborot ko'ngilochar tizimiga Galaxy iOS operatsion tizimi javob beradi. Old o'rindiqlar isitish va sovutish funksiyalariga ega 11ta karnay ovoz sifatli chiqishni ta'minlaydi. Moslashuvchan kruiz nazorat ham mavjud. Bizda hozircha shular. Albatta, texnologiya bir yerda to'xtab qolmaydi. Dasturlarimizni kuzatib boring. Avtoolam yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. Davom etamiz. Samira opam, yana ikki og'iz gaplari bor-a? Rivoyat. Demak, albatta boshlaganimda yakunlamoqchiman. Bu hammani eshitgan bu rivoyatni. Demak, bitta chol bilan bitta eski ishga ketayotgan ekan va shu payt ishi cho'nqirga tushib ketgan ekan. Atrofdagilar qo'rib cho'chib yordamga kelayotgan paytida chol bo'ldi, qoldiringlar, eski baribir foydasi yo'q. Undan ko'ra lopatka yordamiga menga uni ko'mishga yordam beringlar debdi. Shu payt atrofdagilar lopatkalarni olib, o'sha qazib toshlarni otishibdi, hammasini yopib, tekislab qo'yishibdi. Endi chol xapa, hamma atrofdagilar xapa, bir payt qarashsa, ishi yuziga chiqibdi. Hayron qolishdi, nima uchun, qana qilib? Shu paytda bitta narsa hosil bo'pti, o'sha ishi, o'sha tuproq tashagan paytda bosib yashagisi kelgan ekan. Va bu nima uchun bu bilan yakunladim? Ya'ni kuchli inson albatta yo'l topadi. Eng og'ir vaziyatga tushib qolsa ham to'siqlardan ham o'tib ketadi. Osonlik shunday. Hamma biz shu narsani va o'sha to'siqqa to'siq deb qaramaslik kerak-da, balki bu yana bir imkoniyat deb qarash kerakdir. Sinov deb qarash kerak nazarimda va undan to'g'ri xulosa chiqarish kerak. Keyingi safar o'sha xatolarni qilmaslik uchun. Azizlar, nafaqat bugun misollar bilan nima deymiz, faqat nazariya bilan emas, balki bugun amalda ham ko'rsatildi. Ya'ni kuchli shaxs bo'lish, kuchli shaxslar qanaqa bo'lishini mana Aloxon misolida Samira opam ko'rsatib beryapti sizlarga. Aloxondan qandaydir yurishni, turishni, gapirishni, o'tirishni, suhbatlashishni o'rganib, mana shunda ham bir o'zingizdan kuchli shaxs hosil qilishingiz mumkin ekan. Kuchli shaxs bo'lishga hammamiz harakat qilishimiz kerak. Ma'nan, ruhan kerak bo'lsa, jismonan ham kuchli bo'lishimiz kerak. Buning uchun o'sha bizni ko'rsatuvimizni har kun tomosha qilib, ma'naviyatingizni o'stirasiz, ruhiyatingizni ko'tarasiz, badan tarbiya mashqlari bilan jismonan ham salomat bo'lasiz. Qarang, assalom hammasiga to'g'ri keldi. Biz faqat kuchli shaxslarni tayyorlaymiz. Juda ham shunaqa ekan. Qoyil va albatta mening nima deydi, akam, Hamza aka kabi kuchli shaxs bo'lishni xohlasangiz, albatta kamtar bo'ling, doim va boshqalarni e'tirof eting. Azizlar, o'ylaymizki, mana shu bugungi ko'rsatuvimiz kun davomidagi tabassumingizni muallifiga aylanishimizga juda ham katta yordam berdi. Samira opa, sizga rahmat. Sizga katta rahmat. Sizni keyingi ko'rsatuvda kutib qolamiz va o'zingizni, azizlar, biz uchun ehtiyot qiling. Xayr, omon bo'linglar.